Barcha-barchangizga assalomu alaykum do'stlar. Sizlar bilan Biko. Bugun biz meni ismim, ya'ni Biko Cityga kirib ko'ramiz. Qani bo'lmasam ketdi. Birinchi bo'lib bu yerdan chiqib olamiz. Kamerani to'g'rilaymiz. Playni bosib kiramiz va set degan joyiga Biko so'zini yozamiz. Tayyor va kreativga kirib ko'ramiz. Spam bo'ldik, uchamiz va qishloqchani ko'rib qolamiz. Katta qishloq bo'ladi. Mana bu joyga kelib, mana bu yerdan qozib tushirsangiz spawnerga duch kelasiz. Sandiqda mana bu narsalar chiqadi. Non, temir, paqir shular chiqadi. Bu skelet spawneri.